Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimizning mehmonlari. Navbatdagi videomiz Andijon mashina bozoridan, Lacetti avtomobillaridan boshladik. Birinchi avtomobilimiz 2011-yil, 192 000 yurgan ekan, 3-chi pozitsiya avtomatik yo'lakcha. Lekin yurganini bir qator tekshirib olasizlar, akalar, qanday ishongim kelmayapti. Avtomobilimizning motor qismiga kelsak, motor holatlari, taldiravnik, choklari, filtrlar, xullas, gazlari bor. Balonlari ikkisi, balonlarimiz ham to'rtta. Balonimiz yaxshi holatda ekan. I avtomobilimiz akalar saloni. Linolni ko'rib, chixol salon holatlari. Ko'ryapsizlar, avtomatik korobka, xullas. Liplari bor. Oqoynalar tandirovka bo'lgan. Avtomobilimiz mana salon. Temir metal. Bagajimiz mana chok holatlari, zapaska balon, dampirator, xullas hammasi bor ekan. Bagajimiz akalar bu yoq choklari. Videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz. Motor haydovchilari qanaqa aka? Yaxshi. Yaxshi. Motor rasoti yo'qmi? Haydovchi deyshi? Haydovchi deyin o'rtacha. O'rtacha? Akalar motor rasoti yo'q, haydovchi o'rtacha deyshyapti. Qayerda mashinasi ekan bu? Asakani mashinasi ekan. Kraskasini qanaqa deyapsiz? Baqa temir ya. Narxi aka buni? 6200 kam. 6700 kami bor ekan. Variant batter bank. 7000 qilib beradimi? Variant kesib beradim. Variant aka qancha bo'lar bu telefon qilsang aka? 3000 dollar. 3000 bo'lsa akalar telefon qilsanglar variant kan chiqaradi. Batter bank yo'qmi? Yo'q, batter bank. Telefon nomeringiz? 33lik 570 raqamlariga akalar aloqaga chiqaramiz. Hattiga avtomobilimiz oq rangli Lacetti akalar, mashinamiz 2010-yil, 573 000 yurgan ekan, oq rangda, birinchi pozitsiya mexanika. Avtomobilimiz motor qismiga kelsak, motorimiz bu 8 avtomobillari, filtrlar, xullas gazlari bor, 10 ekan aka. Bilimni egasidan so'rang. Avtomobilimiz salon. Xullas, akalarimiz xullas mashinani ko'rishyapti, o'zingizlar ko'rdinglar ko'p narxni ko'rishyapti, endi hozir so'rash bo'lsa qolgan, xullas masala obzorni qilib o'tib ketamiz. Balonlar ikkisi, balonlarimiz to'rtta. Yangi balonga taqilgan avtomobilimiz saloni, linolni ko'rib chixol, xullas salon holatlari akalar. Konditsioner ham yo'q, ishlab turib turgan, orqalar tandirovka bo'lgan, avtomobilimiz akalar salondan ko'rinishi. Metallari i bagajimiz akalar choy holatlari, zapaska balon, tankrat, xullas hammasi bor. Aka, motor haydovchilari yaxshimi? Zo'r, zo'r. Motor rasot yo'q, haydovchilar motorini ko'rsataveradi, haydovchi endi bari ko'rsatadi o'ziga mosli. Qayerda mashinasi ekan? Mashina Xo'jaobodniki. Xo'jaobod mashinasi. O'zingizlar nomlarda kraskasi? Kraskasi chaqachuqga kesib bering, kesib almashilmagan. Kesib almashilmagan, bunaqa joyi yo'q. Chaqachuq, yastaqa mayda chidoda. Mayda chidoda bor. Chaqachuq ostida bor. Narxini qancha deyapsiz ekan aka? 6.5 ming kami bor aka. 6.5 ming kami bor. Bozor qildimi, savdosi bo'ldimi? Endi xudo xolasi. Endi xudo xolasi ekan. Variant barter bank. Bank qilib bera olamiz aka. Bank qilib olsa bo'ladi. Variantga chiqmaydi, barter ichi aka. Barter qila olamiz. Barter deyman, mashinani ko'rib pulni picha olamiz. Chiqaradan tashqari telefon nomeringiz? Telefon nomeri 95lik. 95lik. 015. 015. 0807. 0807 raqamlariga aloqa chiqaramiz. Aka rahmat, bozoringizga bersin. Albatta, avtomobilimiz akalar oq rangli Lacetti, mashinamiz 2010-yil, 484 000 yurgan ekan. Avtomobilimizda motor kelsak, motorimiz bu 8. Padravniklari, choklari, filtrlar, xullas gazlari bor. Ey, mashinamiz akalar motor holatini ko'rib turibsizlar. Balonlari kelsak, balonlarimiz ham o'tacha holatda. Avtomobilimiz salon. Endi uni ko'rish, xullas ikkinchi pozitsiya ekan salon holatlari. Ko'rganim. Orqa oynalar tandirovka bo'lgan. Bagajimiz akalar salonda ko'rinishi. Videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz. Temir metallari, bagajimiz akalar choy holatlari. Bagajimiz akalar bu yoq choklari, xullas. Mashinani orqadan ko'rinishi. Nedir bugun?
Anjom mashina bozorida mashinalar kam. Mashinalar kam mashina chiqqan, xullas u yerga borib ko'rsanglar, ular bu tomonda mashina vaqtincha kam, xullas matizlar ham kam chiqqan. Motor hadovlari yaxshimi aka? Motorlar yangi bo'lgan ekan, hozir rasxodlar yo'q ekan. Motor yangi bo'lgan, rasxod yo'q. Oldi orqalari pechat, kaltagi yo'q ekan. Kaltagi yo'q-a? Kesilib, ulangan joyi yo'q. Ancha-muncha kraskasi bor, 20-30%. 20-30%. Oldi orqa pechat. Xudo xolisa, hamma yo'q, zaklopkada turibdi. Pistoletlari ham joydan jilmagan. Narxi qancha aka buni? Aka 62 deyapmiz, o't beramiz. 6200 kami bora. Bozor qildim aka, savdosi bo'ldim. Yo'q aka, endi chiqdim aka. Endi? Variant barter bank yo'llari? Aka, variant yo'q, ajdanya bor, bank bor, barter bor. Pullar yetmasa akalar molimni sot, qo'yimni sot deganlarga tuman turishaveradi. Ajdanyani kutib olamiz 10-15 kun. Kelisha olamiz. Telefon nomeringiz aka? 91-lik. 91-lik. 492. 492. 27. 27. 25. 25 raqamlariga aloqaga chiqaramiz. Aka, navbatdagi avtomobilimiz akalar standart svetdagi Lacetti mashinamiz 2012-yil 152,000 yurgan deyishyapti. Ikkinchi pozitsiya xullas mexanika avtomobilimizda motor qismi ekasiga motorimiz 1.8 kadranliklari, choklari, usulitlar, xullas gazlari bor. Balonlari ekasi balonlari to'rtta yangi balonga taqilgan ikkinchi pozitsiya mexanikada. Avtomobilimiz saloni ekasi salon holatlari ko'ryapsizlar, uhajimni xullas chiroyli qadalgan qaralgan mashina ekan, linonun ko'rikchi xullas holatlarini ko'ryapsizlar. Bu yog'ini maydalama mashina urinib ketmagan xullas jentra xullas yangi bankda xullas taqib qo'yishgan ekan. Qimmatidan rullarimiz ham kinopkali stalnoy svetda xullas temir metallari. I bagajimiz akalar, mana chok holatlari, zapaska balon ham kirib, xullas hammasi bor. Bagajimiz akalar, bu yerda mana choklari. Mashinaning orqadan ko'rinishi, xullas videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz. Aka, motor hadovlari yaxshi ekanmi? Motor hadovlari yaxshi. Motor rasxod yo'q akalar, hadovlari ham yaxshi. 4ta yangi archa balongacha taqib qo'yilgan ekan, xullas Mejgar putlarigacha bor, Mejgar putlarigacha akalar bor ekan. Qayerda mashinasi ekan? Paxtavotda. Paxtavotda mashinasi. Buni kraskasini qanaqa deyapsiz aka? Kapot ustida bor, 2 rilod. Kapot ustida bor. Ustida 2 riloda. Xullas usul litr yechilmaganmi? Yo'q. Orqalar pechat. Yo'q. Akalar orqalar pechat degani bir qator mashinani ko'rsatib, tekshirib olaverasizlar. Narxini qancha deyapsiz aka? 7000 dan o'tib beraman. 7000 kami bor. Bozor ham qildim, savdosi 6500 ga beraman. 6500 ga berilmadi. Jichcha qo'shsa barakasi bo'lib ketadi. 6.5 ming ga jichcha qo'ysanglar, xudo xolasa barakasi ham bo'lib ketadi. Variant barter bank yo'llari? Bank bor, naq. Bank qilib olsanglar bo'lar ekan. I naqqa telefon nomeringiz? 94-lik. 430. 430. 0077. 0077 raqamlariga akalar shtret bilan aloqaga chiqaramiz.